Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev geologiya sohasida amalga oshirilayotgan ishlar samaradorligiga oid taqdimot bilan tanishdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. O'zbekiston yerosti va yerusti tabiiy zaxiralariga boyligi bilan jahonda o'z o'rniga ega. Ko'p yillar davomida bu resurslardan aholi manfaati yo'lida samarali foydalanilmadi. Sohaga ilm va zamonaviy texnologiyalarni jalb qilish masalasi o'z holiga tashlab qo'yilgan edi. Keyingi 3 yilda tabiiy resurslarni qidirib topish, iqtisodiy barqarorlik yo'lida ishlatish, bu sohani chuqur tushunadigan ilmiy salohiyatga ega zamonaviy kadrlarni tayyorlash bo'yicha mutlaqo yangi tizim yaratildi. Bu chora-tadbirlar amalda o'z natijalarini namoyon etmoqda. Oltin, kumush, uran, mis, molibden resurslari va zaxiralari ko'rsatkichlari sezilarli darajada ko'payib boryapti. Jumladan, Buxoro va Navoiy viloyatlaridagi Kuljuktov hamda Avminzotov tog'lari hududida 3 ta oltin, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani hamda Jizzax viloyati Arnasoy tumanida 2 ta uran koni aniqlandi. Lekin shunday bo'lsa-da yurtimizda hali ishga solinmagan imkoniyat va salohiyat juda katta. Davlatimiz rahbari Oliy Majlisga murojaat nomasida har yili ilm-fanning bir nechta yo'nalishiga ustuvor ahamiyat qaratilib, ular jadal rivojlantirilishini ta'kidlagan edi. Joriy yilda geologiya sohasi ana shunday yo'nalishlardan biri etib belgilangan. Davlatimiz rahbari soha istiqboli bilan bog'liq har bir masalaga alohida e'tibor qaratdi. Joriy yil boshidan boshlab geologiya sohasini rivojlantirish bo'yicha ustuvor yo'nalish belgilab oldik. Shu maqsadda 4 ta prezident qarori qabul qilindi. Biz eng katta masala qo'ydikki, geologik ilm-fanni tiklash, zamonaviy kadrlar tayyorlash bo'yicha geologiya fanlari universiteti tashkil etildi. Uni tarkibiga 4 ta ilmiy tadqiqot institutlari qo'shilib, islohotlarni boshladik. Ikkinchi, bu sohani modernizatsiya qilish va raqamlashtirish bo'yicha katta topshiriq berilgandi. Mana shu ishlar doirasida zamonaviy burg'ilash va laboratoriya uskunalari olib kelindi. Jumladan, rudadagi elementlarni aniqlash 40 tadan 63 tagacha ko'paytirildi. 20 ta istiqbolli konlarni salohiyatli investorlarga sotish vazifasi turibdi. Bu bizni mana shu mustaqil O'zbekiston tariximizda birinchi marta desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Geologiya sohasiga e'tibor qilmaganimiz uchun bu narsalarga imkonimiz yo'q edi. Joriy yil yangi istiqbolli maydonchalarni aniqlash, iqtisodiyotimizni barqarorligiga va mana shu investorlarni jalb qilishiga qabul qilingan qarorlar qanday asos bo'layapti? Mana shu topshiriqlar natijasi nima bo'ldi? Mana shu o'tgan vaqt ichida nimalarga erishdik? Shuni alohida qayd etish joizki, geologiya sohasini har jihatdan rivojlantirish maqsadida qabul qilingan prezident qarorlari ijrosi doirasida sohani modernizatsiya qilish va raqamlashtirish, geologik qidiruv ko'lami va samaradorligini oshirishga erishilmoqda. O'zbekistonda yangi geologiya tizimi yaratilmoqda. Uni rivojlantirishdan maqsad tabiiy resurslarni xalqimiz manfaatiga yo'naltirish, ish joylari tashkil etib, odamlarni boy qilish, dedi prezidentimiz. Birinchi navbatda geologik ilm-fanni tiklash va zamonaviy kadrlar tayyorlashga zamin yaratildi. Xususan geologiya fanlari universiteti tashkil etilib, uning tarkibiga 4 ta ilmiy tadqiqot instituti birlashtirildi. Zamonaviy burg'ulash va laboratoriya uskunalari olib kelindi. Buning natijasida burg'ulash unumdorligi 2019 yilga nisbatan 25% oshdi. Jumladan, rudadagi elementlarni aniqlash ko'lami 40 tadan 63 tagacha ko'paydi. Yil boshidan buyon 150 ta yangi kon davlat balansiga olindi. Shuningdek, 32 ta geologiya kon zaxirasi xalqaro GORC standartlariga o'tkazildi. Qishloq xo'jaligini rivojlantirishga qaratilgan chora-tadbirlar doirasida 155 ming gektar maydonda tezkor gidrogeologik izlanishlar olib borildi. Suv tanqis hududlarda sutkasiga qo'shimcha 90 ming kubometr ta'minlaydigan suv zaxiralari tasdiqlandi. Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi raisining hisoboti eshitildi. 20 ta yangi konni onlayn auksionda ochiq va shaffof tarzda salohiyatli xorijiy investorlarni jalb etish jarayonlarining borishi ko'rib chiqildi. Sohadagi ishlar natijadorligini oshirish, qonunchilik bazasini mustahkamlash hamda investitsiya salohiyatini yanada kengaytirish bo'yicha navbatdagi chora-tadbirlar muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari kelgusi yili geologiya qidiruv ishlarini 2 barobar kengaytirib, yangi istiqbolli maydonlarni aniqlash, sohaga zamonaviy laboratoriya texnikalarini joriy qilishni jadallashtirish muhimligini ta'kidladi. Bugun prezidentimiz huzurida keyingi yillarda geologiya sohasida amalga oshiriladigan ishlar taqdimot qilindi. Birinchisi, davlat geologiya dasturini samaradorligini. Ikkinchi yo'nalish geologiya sohasida kadrlarni tayyorlash. Uchinchi yo'nalish bu sohamizga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarni jalb qilish va 4-yo'nalish keyingi yilga
ikki baravar ko'p kon tayyorlash va auksionga chiqarish. Prezidentimiz geologiya sohasiga alohida urg'u berib, sohada tub islohotlar, fundamental va amaliy tadqiqotlarni keskin faollashtirib, innovatsion va zamonaviy uslublarni joriy qilishda, investitsiyalarni kengaytirib, yangi konlarni iqtisodiyot zanjiriga qo'shish va eng asosiysi xalq manfaatiga xizmat qilishiga alohida e'tibor qaratdilar. Yurtimizda yerosti boyliklari imkoniyati yuqori. Bu borada salohiyatimiz ancha keng. Lekin oxirgi 25 yillarda sohamiz e'tibordan chetdan qolgan edi. Bu esa o'z navbatda sohadagi ilm-fan, kadrlar tayyorlash, texnika va texnologiyalarni eskirishi, hozirgi zamon talabiga javob bermasligi, yangi konlarni topishining kamayishiga olib keldi. Yangi mexanizm asosida 203 ta kon va maydonlar tadbirkorlarga taklif etilib, bugungi kunda jami 375 ta litsenziya rasmiylashtirildi. Investitsiya dasturimizda 605 million dollarlik 8 ta investitsiya loyihalari amalga oshirilyapti va joriy yilda 42 million dollar to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar o'zlashtirilmoqda. Prezidentimiz topshiriq berganlardek, har bir viloyatda geologiya ekspeditsiyasi joriy qilinib, qidirish, razvedka qilish hisobiga shu hududlarda, viloyatlarda yangi istiqbolli investitsion loyihalarni joriy qilish ishlab chiqarish quvvatlarini yaratishga imkoniyat beradi. Prezidentimiz yana bir muhim masalaga e'tibor qaratdilar. Bu yerosti suvlarini rivojlantirish va yangi maydonlarni o'zlashtirishga oborotga kiritish. Bilasizki, suv tanqisligi butun dunyoda global muammoga aylangan. Shuning uchun prezidentimiz gidrogeologiya yo'nalishini rivojlantirish, yerosti suvlarini o'rganish, ularni monitoring qilish va eng asosiy oqilona foydalanishga alohida ko'rsatmalar berdilar. Biz qisqa muddatda shu kerakli normativ huquq hujjatlarini ishlab chiqib, har bir viloyatda ekspeditsiyalarni hokimiyatlilar bilan birgalikda joriy qilib, yerosti suvlarini rivojlantirish, yer suvlarini razvedka qilish, ularni oqilona foydalanish va u suvlarni yangi o'zlashtirilmagan maydonlarda sug'arishga ishlatish va yangi yerlarni oborotga kiritish bo'yicha juda ham ko'p topshiriq oldik. Yerosti suvlarini foydalanishda ikkita asosiy yo'nalish belgilandi. Birinchisi bu aholini toza ichimli suv bilan ta'minlash. Bu borada bizani olib borayotgan ishimiz yil oxirigacha sutkasiga 193 ming kubometr suv zaxirasi tasdiqlanadi. Bu bizning hisob kitobimizga ko'ra 193 kubometr sutka 1 million aholini suv bilan ta'minlashga imkoniyat beradi. Ikkinchi yo'nalishimiz bu o'zlashtirilmagan maydonlarni oborotga kiritish va yerosti suvlarini hisobiga ularni sug'arish. Birinchi bosqichda biz respublika hududida 155 ming gektarni aniqlab olganmiz. Bu ish Namangan viloyatida Chust tumanida boshlangan. Atigi 6 ta skvajna burg'ilab shu Olmos qishlog'ida qo'shimcha 400 gektar yer maydoni qishloq xo'jaligiga foydalanishga topshiriladi. Geologiya qo'mitasiga sanoat kooperatsiyasi asosida yangi konlarni qidirish, topilgan resurslarni o'zlashtirish uchun xususiy sektorga berish amaliyotini yanada keng qo'llash bo'yicha topshiriq berildi. Namangan tajribasi asosida har bir hududda geologik, ayniqsa gidrogeologik qidiruvlar bo'yicha doimiy ekspeditsiyalar tashkil etish zarurligi aytildi. Yangi istiqbolli uchastkalar aniqlandi. Bu istiqbolli maydonlar yangi investitsion loyihalarni joriy qilishga imkoniyat yaratib beradi. Ikkinchi asosiy yo'nalishimiz Novoykom metallurgiya kombinatida 5-chi zavod qurilish munosabati bilan shu 5-chi zavodni xomashyo bilan ta'minlash maqsadida ikkita loyiha amalga oshirilyapti. Birinchisi bu oltin bilan ta'minlashdi. Lolazor maydoni yangi maydonda 10 tonna oltin resurs aniqlandi. Va kumush zaxiralari bilan ta'minlash maqsadida Jasovul koni aniqlandi. Bu yerda ham 74 tonna kumush, shuni tarkibida ham oltin ham mavjud. Bugungi kunda geologiya qidiruv ishlari xalqaro standartlarda olib borib, har bir maydonda ker namunalar, burg'ulash uskunalar bilan olinib, tahlil asosida shu ko'rinishda hisob-kitobini tahlil qilib olib boramiz.
foydalanishga berilgan yer qari uchastkalarini o'zlashtirish samaradorligini oshirish, ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirish yuzasidan ko'rsatmalar berildi. Mutasaddilarga belgilangan chora-tadbirlar bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqish vazifasi qo'yildi.